Hammamiz ham uyimiz birovdan kam bo'lmasin, o'zimizni uyimiz chiroyli bo'lsin, birov kirganda orzu niyatli bir uylardan bo'lsin deydi. Lekin uyini zattirish uchun qimmat materiallarga tushib qoladigan insonlar ham bor. Men sizlarga birinchi точка dan, ya'ni ishlab chiqarilib turgan qaynoq yeridan фасадный plita hamda цоколь larni arzon narxlardagi joylarni ko'rsatib o'tib ketaman. Ustalar, buni o'zingiz hozir necha turi bor, necha so'mdan kvadrati, ustasi, hammasini o'zingiz batafsil tushuntirib o'tib ketasiz. Qarang, цоколь i отдельный bo'ladimi yo ichida bo'ladimi? Цоколь 80 ming so'm, fasad 100 ming so'm, 70 ming so'm, 55 ming so'm, 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Ha. 4 yil beruni 50 qala. Xudo xohlasa доставка etib beramiz. Olib borib, ustalarni topib berasizlar kerak bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? Ina bu qang'iltilarni ichib bo'ladi bu. Bular Bu ham отдельный bo'ladi. Buni metrini 80 ming so'mdan buklab beradilar. Aynani chetlarini ichib bo'ladi buni bostirgandan so'ng. Chetlari ham aynan shu tunikadan ishlab beradilar. Eng past 55 ming Ha, so'm. 55 ming so'mdan to 100 ming so'mgacha bo'ladi, to'g'rimi? Hozirgi oxirgi eng zamonaviy turdagisi ina bu 100 ming so'mdan. Necha tur xilisi bor, necha tur rangi bor? Клиент ni xohishina bog'liq bo'ladi. Xohlagan цвет ini ishlab chiqarib beramiz. Xohlagan цвет inda, to'g'rimi? Xohlagan цвет ini ishlab Yillikala chiqarib beramiz. Beruniya hammasi bor. Shu nomerlarga telefon etsangizlar, xohlagan bir joyingizga olib boradilar. Ustalari kerak bo'ladigan bo'lsa, ustalari bilan yuboradilar. Sizdan faqat bir обед berasiz, qonni hamma o'zini to'g'lab beraveradilar, xudo xohlasa. Endi tiyini materiallarni отдельно oladi. Ava. Рейка si отдельный bo'ladi, usta haqqi отдельный bo'ladi. Biza Usta. Только фасадный plitka ishlab chiqarib beramiz. Lekin topib berasiz ustasi kerak bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? Ustalarimiz bor. Bu yerda arzon bo'ladi birinchi точка. Endi qo'ldan qo'la o'tsa bilasizlar, men 5 ming 10 ming qoldirish uchun sal qimmatlatib sotadi. Shuning uchun точка sini olaman desangizlar, shu raqamlarga telefon etinglar. O'zlarimizni To'rtko'l tumani Hokimboqdan где-то bir 100 metr 200 metr o'tganingizdan so'ng shu yerda joylashgan. Yo'lni chetida o'zi ko'rinib turibdi vitrinasi. Xudo xohlasa, ishonavering, eng ishonchli joyimdan. To'g'rimi? Ruslan? Yana bir narsa Ayting. aytib ekan, bu videoni ish maqsadimiz hammasini 70 ming so'mdan 10 ga скидка etib beramiz. Hammasini. Havo. 70 Standart. ming, havo 70 ming so'm. Yuzlikdan? Yuzlikdan 110 ming so'm, hammasi 70 ming so'mdan etib beramiz. Faqat 10 70 kun. ming so'm. Havo. 7. Bo'ldi. 11 avgustdan 16 avgustgacha, 21 21 avgustgacha. 21 avgustgacha. Foydalanib qolinglar. Endi shu yerda foydalanib qolmasangizlar bo'lmaydi. Shu yil, shu vaqtda, shu oyda imoratimni, ishkim fasad plita bostiraman degan do'sti, yorlaringizni, og'aynilaringizni shu videoni tashlab qo'yinglar максимальный. Lekin like bosib yuborib beradigan joy. Og'a, sizga foyda qag'i ish qilib. Havo, Aksiyada. foyda qilib.